ha keldilaringmi muhim gap bor hurmatli qo'ylar sir emas gazlarimiz balandligidan uylarimiz yonib ketyapti svetlarimiz kuchliligidan xolodilniklarimiz kuyyapti yoki men noto'g'ri gapiryapmanmi to'ppa to'g'ri gazimiz balandligidan ishimizda ham halovat yo'q uyim yonib ketmadimi kim deb xavotir olamiz shu sababdan men ertalab gaz va svet hukmdorlari mahluqlarni oldiga bordim va ularga o'z dardimni aytdim ular ko'zlarimga qarab yaxshilab tinglashdi va o'z vivodlarini aytishdi xullas do'stlar mahluqlar menga xavotir olmang deb so'z berishdi bugundan boshlab gaz va svet vohе o'charkan yashasin adolat yashasin raisa ishqilib ikki kunga o'chirib yana yoqib qo'yishmasa bo'ldi yaxshi niyat qiling doda so'z berishibdiku axir ko'mir bo'lar ekanmi? agar o'zingni pulingga olsang yoqaver ekan mollarga pasport beryapti deb xafa bo'layotgandilaring hurmatimiz kuchli aka hali ko'rasizlar do'stlar yoz kelganda borib suvni ham o'chirtirib kelaman bolalarimiz cho'kmasinhey qarigan jog'imda bunaqa mazza qilib yashayman deb o'ylamagandim